Qur'an We 21. Esir. Aptori Memetimin Hezret. İkinci, İslamning Birinchi Sherti Oqushtur. Qur'anning tunji nazil bo'lgan oyati ikra, ya'ni o'qig'in degan jumla bilan boshlandi. Yaratgan Parvardigorimning ismi bilan o'qig'in. Allah surasi 1-oyat. Allohdan kelgan birinchi vahiy o'qig'in bo'lganiga qaraganda islomdagi birinchi farz ibodati o'qib bilim elish bo'lishi kerak edi. Qur'onni o'qishni o'rganmasdan Qur'onning hikmatlarini o'rganish, tushunish mumkin emas. Payg'ambar alayhissalom o'qib savad chiqarishni barliq ibodatlarning ustida qo'ygan. Badr urushida Esir ilib Madinaga ilib kelingan Makkalik mushriklar, ya'ni o davrning qoidasi bo'yicha urushda qahramonlik ko'rsatgan islom askarlariga o'lja sifatida taqsim qilib beriladi yoki qul bozoriga opirib setib pulini islom armiyasining chiqimi uchun xarajat qiladi. Arasida savatliq bo'lgan, ammo fidiya to'layolmaganlar 30 musulmon balaning savadini chiqarib bersa, ozodlikqa erishib Makkaga qaytib ketalaydiganligi to'g'risida payg'ambar alayhissalom qaror chiqardi. Savatliq kafirlarning har birisi Madinada 30 musulmon balaning savadini chiqarib bergandan keyin ozod qilinib Makkaga yo'lga selib qo'yildi. Allah'ның düşməni bo'lib qolmay, Allah'ның elchisi va sahobalarni o'ldirishga kelgan urush jinoyatchilarini 30 musulmonning savadini chiqarib qo'yish badaliga ularning gunohini kafarat qildi. Chunki bu kunlarda musulmonlarning o'qish, yezishni o'rganishi barliq ibodatlardan muhim ibodat sanaladi. Nazil bo'layotgan oyatlar o'chki terilarga yezilib to'planayotgan bo'lsa-mu, nazil bo'lgan oyatlarni yoza oladigan, yezilganlarni o'qib, yodlay oladigan musulmonlar barmoq bilan sanog'idek darajada oz edi. Allah'ның so'zlarini tushunish, diniy ahkamlarni hayotga tatbiqlash uchun savad chiqarish oldingi shartdir. Әні şu vaqtdan başlap musulmonning bilim elish uchun kafirlarni ustoz tutishimi joiz ekanligining yo'li ochilgan. Allah surasining 3-4 Parvardigoring karamlikdir. Qalam bilan xat yozishni o'rgatdi, insonga bilmaganni bildirdi deb davom qiladi. Bu oyat orqali qalam bilan xat yozishni o'rganish, o'qish orqali bilmagan narsalarni bilishning eng ulug' ibodat bo'ladiganligidan ishorat berdi. Allah payg'ambarni oldi bilan musulmon bo'lishga, uningdan keyinla Qur'on o'qishga buyurdi. Men musulmonlardan bo'lishga, Qur'on o'qishga buyurildim. Naml surasi 91-92 oyat. Qur'on degan so'zning ma'nosi o'qiydigan narsalar to'plangan kitob demakdir. Qur'onni arab tilidan iborat sepilning ichiga solib olib, 1000 yillab arab bo'lmagan musulmon dunyosidan yo'shirib saqlash ham islomga, ham musulmonlarga qilgan eng zo'r ziyonkashlikdir. Qur'onni o'qib tushunish, ba'zi oyatlarning cho'nqur mazmunini mutolaa qilish, hatto mutashabih, ya'ni mazmuni bilinmagan oyatlarni tafakkur qilish uchun savodli bo'lish lozim. Qur'on arab tilida nozil bo'ldi. Biz Allohga Qur'onni arab tilida nozil qildiganligingni oldin bilatding. Uyg'urlarning musulmon bo'ldiganligini oldin bilatding. Nemishqa
Uyg'urlarni arabli qilib yaratib etmeding? Deb savol qo'ya olishimiz mumkinmi? Bizni Uyg'ur qilib yaratgan, Qur'onni arab tilida yaratgan o'xshash bir Allohdir. Qur'onni arab tilida o'qish, o'qiganni tushunib o'qish albatta savob. Ammo Uyg'urlarning hammasini arab tilida savodli qilib bo'lish reallikqa uyg'un emas. Arabcha bilmaganlar Qur'onning Uyg'urcha tarjimasini o'qisa, yana o'xshashla savobga erishadi. Muhammad alayhissalom arab, ammo Alloh arab emas. Allah o'zi yaratgan barliq jonliqlarning tilini biladi. Uyg'ur tilini biladi. Uyg'ur tili bilan Allohga duo qilish, Allohdan tilak tilash, Allohning kitobini o'qish, Allohning irodasiga xilof emas. Allah o'qig'in deydi. O'qish tafakkurni o'z ichiga oladi. Koinotda Allah yaratgan har bir mo'jizani tadqiq qilish yo'lida o'qish, tafakkur qilish, mehnat sarf qilishning hammasi Allohga ibodat qilishning ayrim-ayrim yo'llaridir. Bizning ko'plagan ziyolilarimiz bilim ijtihod qilish va yosh avlodlarimizga bilim o'g'itish yo'lida favqulodda tirishchanlik ko'rsatyotdi. Bilim o'qish orqali erishgili bo'ladigan angushtardir. Bilim o'rganish, o'rgangan bilimni boshqalarga o'rgatish dinimizda yaxshi ish hisoblanadi. Yaxshi ish qilguvchilarni ayblashga yo'l yo'qdir. Tövbe surasi 91-oyat. Fan, bilim, ma'rif, tadqiqot bilan shug'ullanayotgan ziyolilarimiz yaxshi ish qilguvchilardir. Ular aslida o'zlarining Allohga eng yaqin yerda turayotganligini bilmaydi. Bir kuni Allohning izni bilan ularning dilidagi parda ko'tarilib ketsa, Allohning ularni qanchalik so'ydiganligini, o'zlarining Alloh sevgisi ichida yashab kelganligini his qiladi. Allah'ını söyiş, insanı söyiş demektir. O insan, yiraktaki insan emas, etrafımızdaki insanlardır. Ularning bugüni, keleceği üçün xizmat qilguvchilarga Allah texmi güzel kelajakni va'da qiladi. Biroq Allah musulmon tug'ilib, imonsiz o'lishimizga rozi bo'lmaydi. Allah nurg'un kishilar shak shubhasiz bizning oyatlarimizdan g'ofildir. Yunus surasi 92-oyat deb ogohlantirdi. G'ofil, xabarsiz qolg'uchi demektir. Allah oyatlardan xabarsiz qolg'uchilarni ayiblamaydi, balki xabardor bo'lishni tilaydi. Haqiqatning ochqichi izdinish orqali tepiladi. İzdinish, o'rganish va tafakkur qilish demektir. Koinotning sirlari bilaman deguchilarga emas, o'rganaman deguchilarga ochiqdir. Qur'oni Karimning o'qig'in jumlasi bilan boshlanishi bilaman deguchi mutafakkurlarga emas, o'rganaman degan istakda bo'lg'uchi ilmga ishtiyoq bog'lagan samimiy aql egalariga qartilgan chaqiriqdir. Bunu oyatga diqqat qilaylik. Allah osmonlarni, zaminni yaratganligi, tilinglarning, ranginglarning xilma-xil bo'lishi Allohning alomatlaridir. Buningda bilimli kishilar uchun haqiqatan nurg'un alomatlar bor. Rum surasi 22-oyat. Allah zikr qilgan bilimli kishilar orasida Uyg'ur bilim egallarimi bor. Qur'on insonlarni bilim bilan qurollanishga chaqirdi. Qur'on Rasulullohni shundoq deb tilak tilashga chaqirdi. Parvardigorim, menga ilm hikmat ato qilgin. Shura
83 oyat. Ey Parvardigorim, ilmimni ziyoda qilgin. Taha surasi 114 oyat. Qur'an chaqirgan yo'l ilm hikmat yo'lidir. O'qish, tafakkur qilish yo'lidir. Shunga Qur'an qorong'ulikni yo'ritquchi mash'al deymiz. O mash'al oldi bilan qalblarni, ondan keyin jamiyatni yorug'likqa chiqardi. Qur'ondan iborat mash'alni jaholat pirlarining qo'lidan tortib elib, Uyg'ur millatining ko'zini g'uvolashtirib turayotgan xurofotlik pardasini elib tashlash. Bir qo'lida ilm ma'rifat, bir qo'lida Qur'on tutgan, iymon va bilimdan iborat yengilmas qurol bilan qurollangan yangi bir avlodga xuddi nafas ilayotgan oksigenga o'xshash jiddiy ehtiyojimiz bor. O'tmishimizdan o'kinish, tushib qolgan ahvolimizga jili bo'lish, tarixiy hasratlarimizni tambir tuttarlarimizning mungzariga aylantirish orqali ruhiy azoblarimizni takror bo'shikka bo'lib uxlatish yo'li bilan o'zimizga tasalli berishdan iborat notvan psixologiyalik ruhiy holatidan qutulishimiz lozim. Qur'onning tunji oyatining tunji jumlasi bo'lgan ikra, ya'ni o'qig'in so'zini barliq Uyg'ur millati takror umumiy xor qilib, yer va osmonni larzaga keltirib o'qiydigan davr keldi. Uyg'ur xalqi ichida o'qishga bo'lgan intilish tarixda ko'rilib boqmagan darajada avj olmoqda. Bilimga parvonadek o'zini urayotgan yosh avlodlar, bolalarning kelajagi uchun barliqini xarjlayotgan fidokor ota-onalar, uy bisotlarini setib, chet elda bolalarni o'qitayotgan ota-onalar bor. Yurtimizning janubida, Urumchida o'qiyotgan bir bolasining yaxshi kiyim kiyish uchun uyda qolgan 3 bolasi qish kunlari bir oyoq bilan qishni chiqargan oilalar bor. Yil bo'yi go'sht yemay, og'zi gaz bog'lab ketgan. Hatto qurbon hayitimi qurbonlik qilishga chiqin olmay, qo'ylarni bo'dab setib, ishkir o'lkalarda o'qiyotgan bolalar uchun pul avatayotgan dehqonlar bor. Bilimning bizni qutqizdiganligiga ishonguchilar kundan kunga ko'payotdi. Biz shuni tonib kutmoqdamiz. O'qish yorug'likqa yuzlanish demakdir. O'qish tafakkur motorni harakatlantirish demakdir. O'qish shaylarning mohiyatini farq etish demakdir. O'qish inson o'zini tushunishning ochqichi demakdir. O'qish baxtsizlik ichidan baxtga qarab ilgirlash demakdir. O'qish kuchayish demakdir. O'qish kelajakning tizginini qo'lga keltirish jarayoni demakdir. Oldi bilan Allohga yuzlanish, Qur'onga yuzlanish, cheklik hayotimizni cheksiz energiya bilan qurollantirish demakdir. Uyg'ur ziyolilari va Uyg'ur yosh avlodlarining dindan ayrilib qilishi, yo'qolish tahdidi ostida yashayotgan dindor Uyg'ur millatidan ayrilib qilishi demakdir. Bir Uyg'urning Uyg'ur jamiyatidan ayrilib qilishining dengizdagi beliqning dengizdan ayrilib qilishidan farqi yo'qdir. Uyg'ur xalqi Qarxonlar davridan 1000 yil keyin Allohning o'qig'in degan ilohiy sadosi bilan takror uyg'onmoqda. Uyg'ongan xalq bir qism mast ziyolilarning kallasining sagaklashishini taqozolik bilan kutmoqda.